Bir eksponat. Bugungi eksponatimiz Balbal deb ataluvchi tosh haykallar hisoblanadi. Balbal deb ataluvchi tosh haykallar haqida ilk ma'lumotlarimiz Kultegin, Bilgo Xoqon va Elb 60 singar xoqonlarga atalgan runiy bitiklarda uchraydi. Lekin bu atamaning kelib chiqishi haqida mulohazalar hali ham bahsli munozarali hisoblanadi. Endi Urxun Enasoy bitkilarida ham mana shu balbalar haqida ma'lumotlar berib o'tilgan, xususan u yerda balbal deb ataluvchi ushbu haykal toshlar vafot etgan yoki halok bo'lgan xoqonlarga, shahzodalarga, yuqori mansabdor shaxslar tarafiga ham yasalishi qayd etib o'tilgan. Masalan aytishimiz mumkin, bitkilarida dushmanni o'ldirib, uning sharafiga mana shunday tosh haykallar yasalganligi Bilgi Xoqon tomonidan aytilgan yoki bo'lmasam Baz Xoqon sharafiga ham mana shunday balbal, ya'ni haykal toshlar yasalganligi manbalarda saqlanib qolgan. Koreyada ham mana shunday balbal haykal toshlar topilgan. Bular Hariban deb nomlanadi. Hari va ban so'zlari koreys tilida odam ma'nosini beradi. Koreyslarning asli kelib chiqishi ham 6 oyga borib taqaladi. 6 esa bilamizki, turk dunyo 5iga hisoblanadi. Tianshan, Yetisu, Farg'ona va Mongoliyadagi Mo'g'ulistonda mavjud bo'lgan ushbu haykal toshlar, ya'ni balballar milodiy 4-9 asrlarda juda keng uchraydi. Faqatgina Urxun bitiklarda emas, balki 6-8 asrlarga oid bo'lgan Xitoy manbalarida ham bu balbal toshlar haqida ma'lumotlar berib o'tilgan. Xususan, u yerda agar qaysidir turki, biron bir turki qaysidir dushman o'ldirsa, uning belgisi sifatida mana shunday balbal haykal toshlarni tikka qilib yasashgan. Bunday haykal toshlardan ularda yuzlab minglab mavjud deb mana shu yilnomalarda ma'lumotlarda yozib qoldirilgan. Ayrim turkshunos olimlar balbal atamasini turkiycha so'z bo'lib qoqmoq, urmoq, zarb bermoq degan ma'nolarni bildiradi desa, turkiyshunos olimlardan biri Ralf esa uni tosh ustun deb tarjima qilgan. Qadimiy turk balballari yoki Türk qoqonli davriga oid jangchilar yoki aslzodalarning tosh haykallari juda qadimiy asoslarga ega. Ular qadimgi Yevrosiyo kengliklarida bronza davridan to ilk o'rta asrlarga hukm surgan turli xil ko'chmanchi, yarim ko'chmanchi qabilalarning ma'naviy, moddiy madaniyatining yorqin namunasi hisoblanadi. Arxeolog olimlar shu jumladan rus, sovet, qozoq, qirg'iz va o'zbek arxeolog olimlari tomonidan shunday xulosaga kelindiki, qadimiy balbal yoki tosh haykallar juda qadimgi bronza davriga borib taqaladi. Ularning tarqalish kengligi juda katta masofalarga tarqalib ketgan. Koreyadan to Sharqiy Yevropagacha topish mumkin bularni. Ya'ni bronza davridan to 13-chi asrgacha. Bu juda 2500 yil katta davrni o'z ichiga oladi. Lekin bularni bir ikki bosqichga bo'lishimiz mumkin shakllanishini. Qadimgi va ilk o'rta asrlar. Ya'ni buni Skif Sarmat va Turkiy tosh haykallar, balballar deyishimiz mumkin. Mashhur turk shunos, arxeolog olim Berinchdan turk balballarining kelib chiqishini Sibirdagi tashtiq madaniyatiga oidligini fikrini ilgari suradi. Unga tashtiq miloddan avvalgi 1000 yillik oxiri, miloddiy 1000 yillik boshlariga oid bo'lsa-da, unga qadar ham Yevrosiyo dashliklarida tosh haykallar ko'plab uchraydi. Lekin turk xoqonligi davriga kelib bu alohida san'at darajasiga ko'tarilgan va balballarning soni, sifati o'zgarish yuz beradi. Bir eksponat. Sharqiy Turkiston, G'arbiy Qozog'iston, Yetisu, Mongoliyada mavjud bo'lgan ushbu balbal haykal toshlarini tuzilishiga yoki bo'lmasam artefaktlardagi
o'xshashliklarga qarab biz ularni 6 yirik tipga bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Birinchisi o'ng qo'lida qurol va idish tutgan erkak tasvirli haykallar. Eslatib o'taman, bu birinchi tipimiz eng ko'p tarqalgan va an'anaviy tiplardan biri hisoblanadi. Ikkinchisi o'ng qo'lda faqatgina idish tutgan erkak haykalli tasvirlar. Uchinchisi faqatgina yuz va bosh qismi tasvirlangan haykallar. To'rtinchisi qush tasvirlangan yoki qush shaklidagi tasvirlar. Beshinchisini aytishimiz mumkin. Har ikkala qo'lida idish tutgan erkak tasviri va 6-inchisi har ikkala qo'lida idish tutgan ayol tasviri. Mana shu tipga ham alohida to'xtalib o'tmoqchiman, chunki bu tip ham eng ko'p tarqalgan tiplardan biri va mana shu haykallarda tuzilish jihatdan yoki bo'lmasam kiyimdagi belgilar jihatdan ayollarga xos bo'lgan xususiyatlar yaqqol ko'rinib turadi. Xususan bu xususan bular nima bo'lishi mumkin? Kiyimlarga masalan yoqa, yenglari, sirg'alari yoki qo'llardagi bilaguzuk, munchoq, marjonlari, demak bular bu balballar ayollarga tegishli ekanligini bildirib o'tadi. Yevrosiyo dashliklarida mana shu balbal haykaltoshlarining kelib chiqish joyi markazi xususida uzoq yillar davomida izlanishlar olib boriladi va bu izlanishlarga Berinshtam o'zining xulosasi bilan yakun yasaydi. Berinshtamni xulosasiga ko'ra mana shu balbal toshlarning markazi bu Mongoliyadagi Minusun vodiysi hisoblanar ekan. Darhaqiqat bu yerda bronzadan to ilk o'rta asrlargacha bo'lgan davr mobaynida uzluksiz ravishda balbal haykaltoshlardan foydalanib kelishgan. Turk balballari mavjud bo'lgan paytda, ya'ni 6-9 asrlarda O'rta Osiyoning ma'lum bir katta qismida hali islom dini kirib kelmagan paytda zardushtiylik, buddaviylik dinlari mavjud bo'lgan. Ularda ma'budlarni haykalni yasash an'anasi bo'lgan va ushbu haykallar asosan sopol, yog'ochdan ishlangan. Lekin o'shalar bilan parallel ravishda balballar ham mavjud bo'lgan. Turk balballari bu ma'budlarning tasvirini emas, u real hayotda yashagan shaxslarni tasviri hisoblanadi. Demak, shunday xulosaga kelishimiz mumkinki, balballar ma'lum bir davrda yashagan insonning o'sha davrda yashaganini bildirish uchungina o'rnatilgan va u ma'bud haykallardan batamom farq qiladi. Bular asosan qayerlardan topilgan? Asosan Yevrosiyo dashliklarining markaziy qismlaridan. Shu jumladan 7 Mongoliya, Janubiy Sibir, hozirgi Farg'ona va Qirg'iziston hududlaridan, shuningdek O'zbekiston hududlaridan ham topilgan. Ya'ni 6-9 asrga oid turk balbal toshlari davri kengayadi. Ya'ni shu davrga kelib turk balballarni yasash doirasi va tarqalish areali kengayib ketadi. Ya'ni shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, bu balbal toshlarini yasalish asosan miloddan avvalgi 6 asrdan to 13 asrga qadar davom etgan. Milodiy 13 asrga qadar. Dastlabkisini bu arxeolog olimlarimiz Skif Sarmat madaniyatiga oid deydi. Bular Ukrainadan, Qora dengiz bo'ylaridan, Janubiy Rus dashlaridan, shuningdek Qozog'istonning markaziy qismlaridan ham topilgan. Keyingi bosqichi bu Turk xoqonligi davriga oid, ya'ni 6 asrdan uchray boshlaydi, to 9 asrga qadar davom etgan. Keyinchalik islom dinining tarqalishi bilan 9-13 asrlarda balbal toshlarini yasash ahamiyat yo'qoladi. Shunday qiziq holat borki, o'zgan atroflarida 9 asrdan boshlab balbal toshlarini masjid maqbaralariga ishlatib yuborishgan. Ya'ni poydevor sifatida. Keyinchalik islom dinining natijasida bularning ahamiyati yo'qoladi. Va keyinchalik 18 asrdan boshlab balbal toshlarini o'rganish boshlanadi. Bu hozirga qadar davom etib kelmoqda. Qadimiy balbal toshlari yoki odam tasviridagi haykallarni yasalish texnikasi, ularni shakl shamoyiga e'tibor beradigan bo'lsak, ular asosan yarim metrdan to 2 metrgacha yetishi mumkin. Turli xil tosh jinslaridan yasalgan. Bu maxsus hunarmandlar bo'lgan, ya'ni toshga
metal yordamida ishlov berib, mana shu haykallar yasalgan. Arxeolog olimlarda ikki xil nazariya bor. Birinchisi bu düşman nazariyasi deyiladi, ya'ni Türkiy jangchilar, Türk xoqonlari yoki sadaganlar düşmanlarini o'ldirib, mana shularni belgi sifatida o'zini jasoratini, o'zini ko'rsatish qahramonligini yoyish maqsadida mana shuni tiklashgan. Bu birinchisi, ikkinchisi bu o'sha Türk xoqonlari, zodagonlari yoki Tegin shahzodalari sharafiga qo'yilgan. İkalasi ham to'g'ri. Masalan uchun Xitoy manbalarida shunday yoziladi. Ya'ni 6-8 asrga oid Xitoy manbalarida turkiylar o'zini düşmanını o'ldirib, ashaddiy düşmanını o'ldirib, mana buni belgi sifatida shuni nima deydi? Balbalni tiklaganligini e'tirof etishgan. Yana xuddi shunday Türk ruhiy yozuvlarida esa shahzodalarga, masalan uchun Xoqon bas Xoqonni sharafiga balbal tiklaganligi yozilgan. Urxun Inesa yozuvlarida. Shunda xulosa kelish mumkinki, qadimgi turkiylar shu mashhur bir Xoqon Teginga yoki dushmaniga ham ya'ni uni ko'rsatish, abadiy qoldirish maqsadida tosh haykallar tiklagan bo'lishi mumkin. Shu Xitoy manbalarida 100 va minglab shunaqa balballar bor. Türk dashliklarida deb e'tirof etgan. Ya'ni bu Türk xoqonligi davriga kelib balballarni yasash, ularni o'rnatish juda ommalashadi. Yuqorida aytgandek, unga qadar ham balballar mavjud bo'lgan. Juda katta kengliklarda. Ular ko'pincha hammasiga bitta xulosaga kelishimiz mumkinki, jangovar, ko'chmanchi va yarim ko'chmanchi Yevrosiyo dash aholisining madaniyati hisoblanadi. Qayerga shu turkiy xalqlar umuman ko'chmanchi xalqlar ko'chsa, xuddi mana shu tosh haykal yasash an'anasini olib borgan. Bir eksponat. Tarqalish areali juda keng dedik. Mongoliya, Koreya, Shimoliy Koreya hududlaridan Shimoliy Xitoy, Shimoliy Koreya hududlaridan to hatto ilk o'rtasida Germaniyalarda ham uchraydi. Bular de Hun qabilalarining ko'chishi bilan qadimiy turkiy Hun qabilalarining ko'chishi bilan bog'liq deyish mumkin. Hatto Ozarbayjon hududlarida ham topilgan. Miloddan avvalgi 2 milodni boshlariga oid turkiy balballar bor. Yana bir şurada bir narsani aytib o'tish kerakki, 7-8 asrda 7 suv hududlarida ayollar balballar tarqala boshlaydi. Bunda arxeolog olimlarimiz shunday xulosaga kelgan. Türk xoqonlari 7 suvdagi sug'd madaniyati bilan tanishgach, ularning madaniyatini o'zlariga qabul qiladi va ulardan ayollar tasvirini yasashni o'rganadi, ya'ni Türk hunarmandlari. Unga qadar O'rta Osiyoda ayollarni tasvirlash mavjud bo'lgan. Ya'ni ularda toshdan emas, balki kichik-kichik sopol haykalchalarda bunda ma'budalar tasviri. Keyinchalik 7-8 asrlarda ayollar tasviri. Bunda ayolning yaqqol namoyon bo'lib turadi. Ya'ni soch uzunligi, turli xil bezaklari borligi, tashqi ko'rinishi kiyimidan. Bunda arxeolog olimlar qadimgi turklarda ayollik ibtidosi hisoblangan Umayning tasviri deb ta'kidlashadi. Hududlarga qarab balbal toshlarini shakli shamolini ko'rishimiz mumkin. Yetti suvda ko'pincha ayollar tasviri ham uchraydi. Mongoliyada, Qirg'iziston hududlarida esa xoqonlarni tasviri bor. Yana bir narsa bor. Bu narsa O'zbekiston hududlaridan ham topildi. Asosan Farg'ona va Tahoristan, ya'ni O'zbekistonning janubiy qismi. Bunda ham xuddi davri Türk xoqonligiga oid. Ya'ni Türkiy xalqlarni ko'chishi bilan bog'liq. Bu qayerga borsa shu madaniyatini olib borgan va keyinchalik yo'qolib ketdi. Ya'ni Türkiy xalqlar o'tiroqlashib, o'tiroq xalqlar madaniyatini qabul qilgandan keyin dinini o'zgartiradi, yashash tarzini o'zgartiradi va shu bilan bog'liq ravishda san'atidagi ayrim an'analarni ham yo'qotadi. Masalan, yo'qotgan san'atlardan biri bu balballar yasash.
Osya taş heykellerini menbelerde toxtaradığım olsa yazma menbelerde bu antik devirden başlanan. Şu meşhur filozof Aristotel'den üçretemiz. O Kara Dengiz etraflarda yaşayan degen cengavar göçmenç halklarda mesela islatıp öter. Bunlar ölgen kişini etrafına taş üstüller kadep çıkardı degen cayı var. Görüşümüz mümkün ki Skifler ve Türkler devrede taş üstünlerle uçurup durar. Yani hiç kendine şekil verilmeyen. Sırlıklengen, peki bunda bir adamla ya da bir mevcudatını tasvir yok. Yani şundan ki takdirleşmemiz mümkün ki bu hem şu balbaların ilk görünüşleri buluşu mümkün. Keyingi manba bu Xitoy ve Urxun yenisi yazılar. Bunda şu Türkiyelerin özünü hakiki yazıbı var. O şimdi anık yazıp koyup bir revşin. Anık revşin yazıp koyup ki falan çakan ya falan çizgin şahzadaya balbal ornatdı degen yazıbı. Keyingisi bu Xitoy. Bundan keyingisi bu maşhur yazıcı şair bu Nizami Gencevi'de uçuruyor. Bu 12. asırda şimdi yazardı. Daşt Kıpçak'taki Kuşmançı Kıpçak kabileleri ve şimdi joy vardı. Şimdi ayollarını heykeller oynatırdı. Malum vakitte hemen kabile bağırıp o ayollar heykellerine tiz çöküp ibadet edip onlardan medet soruyordu. Yani şöyle orunda eğitim ötüş gerek 12. 13. asırlarda Daşt Kıpçak'ın katta kısmının ahalisi hali İslam dini gütmegendi. Ve onlar da şu kadimi dinlerini, düşünceler, anneler mevcut idi. Şundan kulasaya gelişim mümkün ki, Orta Asya'nın oturak mıntakaları da 9. asırda gelip balballar yaşayış anneler yok oladı. Uzakrak İslam dini hali yetip barmagan kısımları da Daşt'ın içkarı hudutları da 12. 13. asırda geçe barardı. Yani Daşt Kıpçak Özbekleri, yani şu Daşt Kıpçak ahalisi, Türkiye ahalisi, şu Daşt Kıpçak Özbeklerin ecdadları ta 13. asırda kadar balbal yaşayan. Keyinchalik 13. 14. asırlarga gelip Daşt Kıpçak daşları da şu ahalisi İslam diniga o'tishi munosabati bilan balballarning yasalishi yo'q qoladi. Ve o mana bu balballar bizga şu Yevrosiyo Daşt ahalisini manevi ve maddi medeniyetinin juda bir malumot bera oladi. Bir eksponat. İslom dini mamlakatimizga yoyila boshlagandan keyin bu balbal toshlardan foydalanish o'z ahamiyatini yo'qota boradi. Lekin hali to'liq yoyilmagan Dasht Qipchoq qabilalar orasida 12-13 asrlarda ham balbal toshlardan foydalanish an'anasi saqlanib qolgan. Faqatgina to'liq egallanib yoki islom dini to'liq yoyilgandan keyingina bu balbal toshlar o'z ahamiyatini yo'qotadi. Biz buni nimada ko'rishimiz mumkin? Biz buni O'zgandagi Qoraxoniylar maqbarasi qurilishida mana shunday balbal toshlardan foydalanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ular o'z ahamiyatini yo'qotgan va qurilish vositasi sifatida foydalana boshlangan. Endi Mongoliyadagi Kultegin shahzodasiga bag'ishlab qurilgan yirik majmuada arxeologik qazishma ishlari olib borilganda ham u yerda mana shunday balbal haykallarini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari toshdan yasalgan qo'chqor kallasi, marmardan tayyorlangan toshbaqa haykallar ham mana shu maqbaradagi qazishmalardan topilgan. Aytishimiz mumkinki, Ustyurtda ham mana shunday balballar topilgan. Ular eng qadimgilar hisoblanib, miloddan avvalgi 4-3 asrlarga borib taqaladi va biz buni bilishimiz mumkin. Bu massagetlar davriga oid. Ulardagi balbal toshlar ham mongolot odamlarga o'xshaydi, lekin aslida ular massaget botirlarini tasviri hisoblanadi. Bir eksponat. Bu balballar birinchi navbatda nima bilan bog'liq? Ya'ni dafn marosimi bilan bog'liq. Ya'ni qadimgi turkiylarda o'lgan kishini kuydirishgan va kulini keyinchalik ma'lum vaqt o'tgandan keyin sepib yuboradi va shu sepilgan joyiga
balbal o'rnatadi degan taxmin va fikrlar bor. O'sha o'lgan kishini yoki o'lgan dushmanini, vafot etgan yoki halok bo'lgan yoki o'ldirgan kishini shu balbalini tiklagan. Yuqorida aytib o'tdik, balballarda nimalar tasvirlangan? Unda aniq ravishda tasvirlashga intilgan. Ko'pincha shu 6-chi asrdan ta 9-chi asrgacha mavjud bo'lgan balballarda shimoliy va sharqiy osiyoliklarga xos belgilar uchraydi. Ya'ni tashqi shamol, irqiy antropolog belgilari yaqqol namoyon bo'ladi. Keyingi belgi bu ko'z, quloq tasviri. Yana bittasi bunda sirg'a, munchoqlar aniq ravishda tasvirlangan. Belbog' kiyimi, ya'ni üstü uzun kiyimlari, sochining uzunligi, bosh kiyimi aniq tasvirlangan. Yana bir balballar bor, faqat boshini yuzi tasvirlangan, insonning boshi. Uni gavdasi, yelkasi tasvirlangan. Bu ham bir alohida tipi. Xuddi shunaqa qilib 6 tipga ajratishimiz mumkin balballarni. Uni hajmi 1.5 metrdan to 2 metrgacha yetadi. Ular alohida-alohida va guruh-guruh qo'yilgan. Ya'ni shu guruh-guruh qo'yilgan joyi shu qadimiy turkiylarni diniy marosim o'tkazadigan yoki bir muqaddas hudud hisoblanadi. Buni 12-chi asr muallifi Nizomiy Ganjaviy ham tasdiqlaydi. Ya'ni o'sha yerga borib, qadimgi turklar, ko'chmanchi turkiylar marosim o'tkazganligini e'tirof etadi. Muzeyga tashrif buyurgan qiziquvchi yoki tashrif buyuruvchi bu haykallarni ko'rib nima xulosaga kelishi mumkin? Bu haykallar shunchaki haykal emas, ya'ni qadimgi haykaltaroshlar yoki hunarmandlar shunchaki yasab qo'ygan bir tosh haykal emas, balki bu juda uzoq o'tmishga borib taqaladigan qadimgi ota-bobolarimizning ma'naviy, ruhiy olamini moddiy ko'rinishda aks ettirgan bir namuna hisoblanadi.